Assalomu alaykum. Viloyatimizda ro'y berayotgan eng so'nggi voqea va hodisalarning qisqacha tafsiloti bilan efirda Vaqt informatsion dasturi studiyada Husnora Rustamova. Ogohiy nomidagi musiqali drama teatrida O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rahmatjon Qurbanovning 60 yoshga to'lishi munosabati bilan ijodiy kecha o'tkazildi. Ilk lavhamiz shu haqida. O'zbek san'ati azal-azaldan beqiyos va betakrordir. Ayniqsa Xorazm san'ati, Xorazm nazgisi barchasidan ajralib turadi. Xorazm san'atini dunyoga tanitishda esa ustoz san'atkorlarning o'rni beqiyos. Kuni kecha Ogohiy nomidagi Xorazm musiqali drama teatrida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rahmatjon Qurbonovning 60 yoshga to'lganligi munosabati bilan ijodiy kecha o'tkazildi. Rahmatjon Qurbonovning yaqinlari, do'stlari iliq fikrlar bildirib, ustozni tavallud ayyomi bilan tabriklashdi. Xorazm Adasi yorqin yulduzlari ishtirokida o'tkazilgan ijodiy kechada Rahmatjon Qurbonovning shogirdlari ustoziga bo'lgan hurmat va e'tiborlarini o'zlarining qo'shiqlari orqali izhor etib, duolarini oldilar. Ana bugun O'zbekistonimizda Xorazmda katta bayram. Buyuk ustozimiz ana shu ustoz Hojixon Boltayev Kamiljon Azoblar izdoshi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rahmatjon ustozining tug'ilgan kuni hammamiz uchun bayram. Yuqori kayfiyatda shunday bir chiroyli bo'lib o'tyapti. Men ham ustozni tabriklab, ustozimning tug'ilgan kuni, ustozni o'zini muzikalari asosida ustoz ijro qilgan qo'shiqlarni muzikalarini qo'yib yangi narsa ijro qildim. Ilohim ustozning umri uzoq bo'lsin. Farzandlarini, shogirdlarini, O'zbekistonimizni, yurtimizni baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lsin. Ana shu bayramlarni ko'plarini ko'rsin. 100 yoshlaridan uchrashib o'tirish nasib qilsin. Mana bugun Xorazm elinda, nafaqat Xorazm elinda, O'zbek elinda katta to'y. Mana ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Davudiy ovoz sohibi hammamizning faxrimiz Rahmatjon Qurbonov ustozimizning 60 yillik yubileyini nishonlab turibmiz. Mana tunigacha Toshkentda katta qilib nishonlagandik. Bugun Xorazmda mana teatrda o'tkazilib turibdi. Bundan hamma xursand. Nimaga desangiz, bu insonni san'atından 7'den 70 yaşaca üzüge gerekli aramını alıp üzüge gerekli Xorazm san'ati de katta bir taş koygan insanlardan biri. Bana üzümem şu insanlı san'ati bilen dünyaya kelganman. Bana bir gün judayam yaxshi kun, judayam acayip tantana bol yaptı. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist ustozimiz, hammamizning eng qadrli, sevimli, hurmatli ustozimiz Rahmatjon Qurbonovni tavallud ayyomlar ekan. Tabriklaymiz hamma shogirdlari nomidan. Ulug' yoshdoni yursinlar, hamisha sog'-salomat yursinlar. Kecha so'ngida Rahmatjon Qurbonov sahnaga chiqib, kelganlarga o'z minnatdorchiliklarini bildirdilar va sevimli qo'shiqlaridan ijro etdilar. Rahmatjon Qurbonovdek ustoz san'atkorlar chinakamiga Xorazm san'atining mustahkam ustunidir. Zero ular sababli Xorazm san'atini butun dunyo tan olacak. Shovot tumanidagi 49-chi son ixtisoslashtirilgan maktabida Mehrjon bayrami o'tkazildi. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat, uning porloq kelajagi esa jajji unib o'sib kelayotgan avlodning qo'lidadir. Kuni kecha Shovot tumanida joylashgan 49-chi son ixtisoslashtirilgan maktabda geografiya fani oyligi va Mehrjon bayramiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Tadbirda maktab o'quvchilari tomonidan qiziqarli chiqishlar, kuy-qo'shiqlar, she'rlar ijro etildi. Mana bugun maktabimizda Mehrjon bayrami bo'lib o'tdi. Biz maktab o'quvchilari bundan juda xursandmiz. Maktabimizda bo'lib o'tayotgan bu Mehrjon bayramida biz ham sinfimiz bilan faol qatnashdik. Bu Mehrjon bayrami kelajakda bizga muhim rol o'ynaydi deb o'ylayman. Tadbir maktab geografiya fani o'qituvchisi Ro'zibay va Yulduz tomonidan tashkillashtirildi. Mana bugun bizning maktabimizda sentyabr oyi geografiya fani oyligi doirasida maktabimiz o'quvchilari bilan birgalikda Mehrjon bayramini nishonlayapmiz. Bilamizki, qadimdan Mehrjon bayrami kuz faslida hosilning yig'im-terim davrida nishonlangan. Mana shu
qadimiy urf-odatni yo'qolmasligini o'quvchilarimizda targ'ib qilish maqsadida bugun biz shu tadbirimizni o'tkazyapmiz. O'quvchilarimiz, barcha maktabimiz o'quvchilari bu tadbirda faol ishtirok etishyapti. Mana shunday tadbirlar o'quvchilarimizning kelajakdagi hayotlarida bizni urf-odatlarimizni o'rganish, geografiya fanini yanada chuqurroq o'rganishlarda albatta o'z hissasini qo'shadi degan umiddaman. Jajji o'quvchilarni ishonch bilan tarbiyalay olsak, kelajakni kafolatlagan bo'lamiz, zero ular ertangi kun egalari. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan voqea va hodisalarimiz shulardan iborat edi. Unutmang, 8TV telekanali sizga yangiliklarni ulashdan aslo charchamaydi. Doimgidek dasturimiz so'ngida ob-havo ma'lumoti va xorij xabarlari bilan tanishishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. AQShda elektrosigaretlar chekish yoki vapingdan 18 kishi vafot etdi. 1080 kishida esa o'pka kasalliklari aniqlandi. Bu haqida AQShning kasalliklarni nazorat qilish va oldini olish markazlarining 3-oktyabrdagi hisobotida aytilgan. Ularning ma'lumotlariga ko'ra, vapingdan o'lish holatlari 15 shtatda qayd qilingan. Ta'kidlanishicha, kasallarning aksariyati, ya'ni 70%ini erkaklar tashkil qiladi. Shuningdek, 80% holatda gap 35 yoshdan kichik kishilar haqida bormoqda. Ulardan 16%ini hali 18 to'lmagan o'smirlar tashkil qiladi. AQShda oxirgi oylarda elektron sigaretlarning salomatlikka salbiy ta'sir ko'rsatishi borasida bahslar keskinlashdi. Sentyabr boshida AQShning sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar vaziri Alex Azar mamlakatda aromatik qo'shimchalarga ega elektron sigaretlar savdosi sezilarli darajada taqiqlanmoqchiligini aytgan. AQShda elektron sigaretlardan o'lish holati ilk bor avgustda Illinois shtatida qayd qilingan. Hindiston sharqida kayakning ag'darilishi oqibatida 7 kishi halok bo'ldi. 50 dan ko'proq kishi bedarak yo'qoldi. Bu haqida Times of India nashri xabar berdi. Voqea 3-oktyabr kuni kechki vaqt Chanchal shahridagi Mahananda daryosi o'rtasida yuz bergan. Kemada 70 dan ko'proq odam bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, falokatga kemaning me'yordan ortiq yo'lovchilar bilan yuklangani sabab bo'lgan. Voqea joyida qidiruv-qutqaruv operatsiyasi olib borilmoqda. Birlashgan Arab Amirliklari Pokistonda 5 milliard dollarlik neftni qayta ishlovchi zavod qurishini rejalashtirmoqda. Bu haqida Birlashgan Arab Amirliklarining Islomoboddagi elchisi Hamad Ubayd Ibrohim Salim Azzabi Arab News nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. Uning aytishicha, zavod Birlashgan Arab Amirliklarining Pokiston neft sohasiga kiritgan eng katta investitsiyasi bo'ladi. Zavod Balochiston viloyatidagi Kub shahrida Mubadala Petroleum tomonidan Pokiston Arab qo'shma korxonasi va Avstraliya OMV kompaniyasi hamkorlikda qurilmoqchi. Zavod kuniga 250-300 ming barrel neftini qayta ishlaydi.